Hello, everybody, and Happy New Year. My name is Anastasia Kolivas. I work at the U.S. Embassy in Tashkent, Uzbekistan, and today I'm going to be your guest teacher. Let's go ahead and take a look at the lesson for today. We're going to be talking about Westminster and Washington, so the heads of the government in both the UK and the United States. Let's take a look. Okay, and the contents for today's lesson, we're going to first start by reviewing new topic vocabulary. Then we'll read for detailed information. And then we'll practice doing some research. Now let's check our skills. Okay, and now we're going to review some vocabulary words that we looked at last week. We'll start with convention. This is a word for when a group of people get together to discuss an issue or to make a decision about something. Then we have makeup. That means to consist of or different parts of a whole. So the Constitution is made up of different laws and amendments. The legislature is the next word. The legislature is a bunch of people who get together to make laws. To legislate means something is to make a law. Then we have appoint. Appoint means to assign somebody to do a specific job. For example, our president appoints the vice president. So they pick the person that they want to be the vice president. And then we have cabinet. Cabinet is the group of people at the top of the government who are appointed or chosen by the president to advise him or her about a bunch of different issues. Then we have make a decision. I think all of you know what that means. It means to choose one side or another about a certain question. Then we have delegate. A delegate is a person who represents a group of different people. Like, for example, if you have an election to choose your local mayor, he or she can be called a delegate because people have chosen that person, and that is what they're called when they're chosen by a group of other people. Retain, that means to hold on to something. So if there's an election and a senator retains his or her seat, that means that they kept their seat and they're still going to continue on being a senator. Then we have license. This is a type of document or rule or a privilege that you can have that gives you the power to do something. For example, license, like a document, you can have a driver's license. That means it gives you permission to drive your car somewhere. Provide, that is a word that means to give permission for something as well. Like, for example, this law provides for the equal rights of men and women. Then we have maintain. That means to keep something steady or consistent. And then the capital. This is the word spelled with a capital C and an O at the end. That means that it's specifically referring to the building where our laws are made in the United States. If it's capital, that means that it is referring to a city. But spelled this way, it specifically means the place where our government meets in the United States. Okay, now we're going to check our answers. Let's take a look at grammar exercise number one. We're going to use the ing adjectives below to say what you think of these things. You can use some of the words more than once. Okay, let's take a look at the words we're going to use. We have exciting, amusing, boring, shocking, interesting, frightening, annoying, tiring, terrifying, and worrying. The sentences that we're going to put the words together with are,
Number one, computer games are. Number two, exams can be. Number three, ads on TV are. Number four, boxing is. Number five, Navruz is. Number six, horror films are often. Number seven, small children can be. And number eight, Yoshlar TV channel is. And then we're going to take a look at grammar exercise two. We're going to choose the right article. If you remember, article is a, an, or the words before other words. The sentences that we have to look at today are number one, Issyk-Kul is a popular place for holidays. Number two, Sergey and Oleg live in St. Petersburg. Number three, Ghazal is youngest in my family. Number four, don't sit in sun too long. You'll get a headache. Number five, my father met Prince Charles when he visited Tashkent in 1996. Number six, British national anthem is called God Save Queen. Number seven, Termez is in south of Uzbekistan. And number eight, Yuri Gagarin was man in space. Okay, now let's take a look at the answers for grammar exercise one. We're going to use the ing adjectives below to say what you think of these things. You can use the words more than once. So here are our words again, and the answer to number one. Computer games are interesting. Number two, exams can be worrying. Number three, ads on TV are annoying. Number four, boxing is tiring. Number five, Navruz is exciting. Number six, horror films are often frightening, which means scary. Number seven, small children can be amusing. And number eight, Yoshlar TV channel is interesting. How did you do? I hope you got all eight of them correct. Now, let's move on to grammar exercise two. We're going to choose the right article. Number one, Lake Issyk-Kul is a popular place for holidays. You see that we have not used the word the because Lake Issyk-Kul is a proper name. Number two, Sergey and Oleg live in St. Petersburg. Again, here we have not used the word the because St. Petersburg is the proper name of a place, just like Lake Issyk-Kul. Number three, Ghazal is the youngest in my family. Here, we've used the word the because youngest is a superlative, which means the most of something, the smartest, the funniest, the prettiest, something like that. Okay, number four, don't sit in the sun too long. You'll get a headache. Here, if you remember, when there's only one of something, we use the word the sun, the moon, the earth, etc. Okay, number five. My father met Prince Charles when he visited Tashkent in 1996. Here, we haven't used the word the because Prince Charles, as we said, is a proper name, and you don't use the with a proper name. Okay, number six. The British national anthem is called God Save the Queen. Here, we've used the word the or the
Because there's only one national anthem and for Britain, which means that we're going to use the. Number seven, Termez is the south of Uzbekistan. Termez is the south is going to have the word the because for a direction, we always use the north, the south, the east, the west. Number eight, Yuri Gagarin was the first man in space. We've used the because, as we said, with superlatives and also first, second, last, etc., we're going to use the word the and use the article. Okay, how'd everybody do? And this one's difficult, so I hope you got them all correct. Now let's take a look at exercise 3A. We're going to read the interview and answer the questions. Okay, question number one. What is the capital of the USA? Number two, what is the name of the government of the USA? Number three, what is the name of the place where the government buildings are? So keep these questions in mind when we go through the interview and be looking for the correct answers. Okay, here we are. Hello, I'm John Tolbertson. I'm a senator and I'm going to tell you about Washington, D.C., which is the nation's capital. The city of Washington is in the District of Columbia, located between the states of Maryland and Virginia on the Potomac River. Its population is about 685,000. Here you can see Washington is right in between Maryland and Virginia. And here you can see a map of the United States, and Washington, D.C. is located over here in between Maryland and Virginia. The U.S. Congress meets in the Capitol building where legislators discuss new laws and make decisions. Under the Constitution, the states delegate some authority to the federal government. But they also retain a certain level of sovereignty. For example, each of the 50 states retains the right to run its own public school system, to license its doctors and other professionals, to provide police protections for its citizens, and to maintain its roads. Okay, now we're going to go back to the questions that we discussed earlier. Number one, what is the capital of the USA? Do you guys remember? Yes, correct. It's Washington, D.C. Okay, number two, what kind of government does the USA have? Do you remember? Yes, it's a federal government. That means it's made up of different pieces to make the whole. So the pieces are the states, and the whole is the United States of America. And then number three, what is the name of the building where Congress meets? Do you remember what I said earlier about the spelling of this building? Yes, it's the Capitol with an O. Okay, and now we're going to look at the table about the U.S. government structure. And do you guys remember what we just talked about? Capital city of the United States is Washington, D.C., and the D.C. stands for District of Columbia. It's not actually in any state. It's independent. The state structure of the United States is a federal government. Who's the head of state for the U.S.? Yes, that's correct. It's the president. This one might be a surprise to you all, but in the United States, the head of state and the head of government are the same person. It's different from the UK, where the head of state is the queen and the head of government is the prime minister. And the name of the government building, you all should know this by now, it is the Capitol. Okay, now let's go ahead and take a look at what we're going to do for the self-study task this week. Please look at lesson 5 on page 60.
And here in the instructions for your self-study task, find information about another country. Please describe the country's flag, national emblem, state structure, capital city, type of government, head of state, constitution, and main government building. Do not write down the name of the country. So for this lesson, it might be easiest to make a table like we just did and then fill in the table with the different information being asked. Okay, and that's it for this week. I hope you enjoyed our lesson, and I hope you learned a lot about the U.S. government. I'll see you next time. Bye. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun sizlar bilan informatika axborot texnologiyalari fanidan navbatdagi darsimizni boshlaymiz. Bugun o'tadigan mavzumiz Pythonda operator va ifodalar. Bugungi darsimizni boshlashdan oldin darsimizni rejalashtira olamiz. Bugun darsda sizlar bilan ma'lumotlarni kiritish usullari, ma'lumotlarni chiqarish usullari va mavzu bo'yicha amaliy topshiriqlarni to'xtalamiz. Biz avvalgi darslarimizda input va print operatorlari yordamida ma'lumotlarni kiritish va chiqarish funksiyalari haqida gaplashgan edik. Bugun endi input va print operatorlarining yana qo'shimcha funksiyalari haqida ham tanishib olamiz. Split usuli input operatori orqali kiritilgan satrli ma'lumotlarni ajratuvchi belgi yordamida qismlarga ajratadi. Odatda probel ajratuvchi belgi sifatida qo'llaniladi. Agar satr tarkibidagi qismlarni ajratish uchun biron bir boshqa belgini qo'llamoqchi bo'lsak, unda bizga split usuli yordam beradi. Buning uchun split qavslari ichida qo'yiladigan belgi ko'rsatib o'tilishi shart. Buning uchun belgilangan sintaksisi bo'yicha tanishadigan bo'lsak, split qavs ichida sep bu joyda split operator yoki funksiya sep qiymatlarni ajratuvchi belgi. Misol keltiramiz. Demak, bizda A input, A satrli o'zgaruvchi berilgan, A input nuqta split belgisi berilgan bo'lsa va o'zgaruvchilarni kiritadigan bo'lsak, book, pen, pencil, notebook. Print A ni pechatga beradigan bo'lsak, bizda berilgan o'zgaruvchilarni alohida-alohida ajratib ko'rsatadi. Ya'ni book, pen, pencil va notebook ko'rinishida. İkinci misolga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsak, bu yerda A barobar input o'zgaruvchini kiritamiz, satrli o'zgaruvchini split qavs ichida nuqtali virgul beradigan bo'lsak, berilgan o'zgaruvchilarni ajratib, ular orasiga nuqtali virgul bilan chiqazib beradi. Ekranda mana ko'rib turibsizki, 5, 8, 7, 1, 2 o'zgaruvchilarni orasiga nuqtali virgul belgisi bilan chiqarib bermoqda. Print A topshirig'ini beradigan bo'lsak, bu yerda, demak, har birta belgini alohida 5, 8, 7, 1, 2 ko'rinishida ajratib, ekranga chiqazib beradi. Ma'lumotlarni chiqarish usullari. Biz sizlar bilan o'tgan darslarimizda print operatorining vazifalari haqida to'xtalib o'tgan edik. Endi print operatorining yana ayrim funksiyalari haqida gaplashamiz. Print ma'lumotlarni ekranga chiqarish yoki faylga yozish vazifasini bajaradi. Ma'lumotlarni chiqarish usullari yordamida ma'lumotni ixtiyoriy ko'rinishda aks ettirish mumkin. Buning uchun print operatorining to'liq sintaksisidan foydalangan ma'qul. Umumiy ko'rinishda print qavs ichida natija, sep barobar va end barobar ko'rinishda bo'ladi. Bu joyda sep argumenti natija ma'lumotlarini ajratish uchun ishlatiladi. Ma'lumotlarni ajratishning ikkita usuli mavjud. Biz berilgan ma'lumotlarni ajratishni bitta usuldan foydalanadigan bo'lsak, bu birinchi usuli defis chiziqcha yoki bo'lmasa chiziqchani o'rniga boshqa belgi ham qo'yish mumkin. Masalan, qo'shish belgisini yoki yulduzcha belgisini qo'yishimiz mumkin. Ajratishning yana bir o'rinishi yangi satr, ya'ni qavs ichida end belgisi orqali ham ajratiladi.
Dasturda qismlarni, satırlarni belgilashga misollar keltiradigan bo'lsak, quyidagi ko'rinishdagi dastur lavhasiga e'tiboringizni qarating. Bu joyda o'zgaruvchilar berilgan. Satırlı ko'rinishdagi o'zgaruvchilar A barobar yulduz, B barobar 14, C barobar years old va natijani ekranga chiqarishimiz uchun print operatoridan foydalanamiz. Print qavschida A, B, C, C barobar plus qo'shimchasi ko'rinishida berilgan bo'lsa, bizga ekranimizda yulduz qo'shilgan, 14 qo'shilgan, years old ko'rinishida chiqib keladi. Agar biz bu joyda ajratishning ikkinchi usulidan foydalanib, print A, B, C, C barobar flash n ko'rinishida beradigan bo'lsak, bizda ekranimizda dastur lavhasining natijasi har birta berilgan o'zgaruvchi yangi satrda chop etiladi. Ya'ni yulduz, keyin yangi satrda 14 va yangi satrdan years old ko'rinishidagi ifodani ko'rishimiz mumkin. End natijaviy satr qanday belgi bilan tugashini belgilaydi. Bizda dastur lavhasida print operatoridan keyin ko'pincha qo'shimcha ravishda end barobar natijaviy satr ko'rinishidagi buyruqlarni ham ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Buning ma'nosi qanday belgi bilan berilgan o'zgaruvchini ekranga chiqarishimizni belgilab beruvchi hisoblanadi. Misol uchun, shunga oid bo'lgan dastur lavhasiga e'tiboringizni qarating. A barobar yulduz, o'zgaruvchi satrli o'zgaruvchi A yulduzga teng, B 14, C years old va bu yerda print A B C sep defis and nuqta belgisi beriladigan bo'lsa, e'tibor beradigan bo'lsangiz, oldingi dastur lavhasidan ozgina farq qiladi va bizni ekranimizda natijada yulduz chiziqcha 14, demak chiziqcha years old nuqta oxirida nuqta bilan belgilanib, tugallanishi ko'rinib turibdi. Endi berilgan mavzu bo'yicha masalalarga to'xtalamiz. Anvarga 478 qo'shilgan 874 amalini dasturga kiritib, hisoblash topshirig'i berildi. Anvarga berilgan bu topshiriqni bajarish uchun unga shu kungacha olgan informatika va axborot texnologiyalari darsida olgan bilimlari qo'l kelishi kerak. U qanday dastur tuzishi lozim? U dastur tuzishdan oldin o'ziga algoritm tuzib olish kerak. Masalaning shartiga mos algoritm tuzib olib, shunga mos bo'lgan dasturlash tilini operatorlardan foydalangan holda to'g'ri dasturni tuzib olishiga to'g'ri keladi. Buning uchun boshida o'zgaruvchilarga buyruq berish uchun operatorlarni to'g'ri kiritib olish kerak. A barobar input nuqta split qo'shuv belgisini kiritadi va quyidagi ko'rinishdagi o'zgaruvchini yozib oladi. 478 qo'shilgan 874. Keyingi satrdan A1 barobar int A 0, ya'ni birinchi elementni oladi. Satr ko'rinishdagi o'zgaruvchining birinchi elementini oladi. Biz bilamizki, satr ko'rinishdagi o'zgaruvchilarni birinchi belgisi, birinchi indeks ko'rinishda oladigan bo'lsak, har doim 0 dan boshlanadi. Keyingisi A2 int A1. Undan keyingi o'zgaruvchini o'ziga oladi. Va B barobar A1 qo'shilgan A2. Va natijani ekranga chiqarish uchun print B end nuqtali virgul bilan yakunlaydi. Ya'ni berilgan o'zgaruvchini birinchi A 0-element sifatida qo'shish belgisigacha bo'lgan 478 ni qabul qilib oladi. A2 sifatida ikkinchi element sifatida qo'shuv belgisidan keyingi 874 sonini o'ziga qabul qilib oladi. Ikkalasining natijasini B o'zgaruvchi yordamida ifodalab, buni yig'indisini ekranga chiqarayotgan paytida e'tibor berayotgan bo'lsangiz, end 2 nuqta, ya'ni berilgan o'zgaruvchilarni qiymatini oxirgi nuqtasini nuqtali virgul bilan yakunlab ekranga chiqazib beradi. Demak, bu yerda ham dastur lavhasining natijasi va tushuntirish ko'rinishida belgilangan yig'indini yakunlab, B ni oxirga nuqtali virgul qo'yib, ekranga chiqazib beradi.
Bugungi o'tilgan mavzu bo'yicha yodda saqlashimiz kerak bo'lgan asosiy tushunchalarga to'xtalib o'tamiz. Demak, biz bugun sizlar bilan print va input operatorlarining qo'shimcha funksiyalari haqida tanishib oldik. Demak, yodda saqlashimiz kerak bo'lgan asosiy tushunchalar print ma'lumotlarni ekranga chiqarish yoki faylga yozish vazifasini bajaradi. Keyingisi save barobar argumenti natija ma'lumotlarini ajratish uchun ishlatiladi. Va oxirgi esda saqlashimiz kerak bo'lgan asosiy darsdagi tushunchalarimizdan biri end va save print funksiyasining argumentlari bo'lib, ma'lumotlarni chiqarish parametrlarini o'zgartirish uchun qo'llaniladi. Bu yerda, demak, print operatorining qo'shimcha funksiyalari end va save funksiyalari haqida to'xtalgan, ya'ni biz ekranga chiqarayotgan ma'lumotlarni oddiygina chiqarmasdan unga qo'shimcha o'zgartirishlar kiritishimiz mumkinligini yuqorida aytib o'tdik. Berilgan mavzu bo'yicha mustaqil o'zingiz bajarishingiz uchun qo'shimcha topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Birinchi topshiriq: kutubxonaga 2 kitob do'konidan kitoblar keltirildi. Birinchi do'kondan n dona kitob, ikkinchi do'kondan esa birinchi do'konga qaraganda k dona ko'p kitob keltirildi. Kutubxonaga jami bo'lib nechta kitob keltirilganini topishimiz kerak. E'tibor berayotgan bo'lsangiz, bu yerda masaladagi berilgan kitoblar miqdori soni ixtiyoriy o'zgaruvchilar kiritish yordamida topiladi. Ya'ni n va k harfi ifodalar yordamida berilgan. Masalani yechish dasturini tuzishimiz kerak va n va k kattaliklardan foydalanuvchi tomonidan kiritilishini albatta inobatga olish kerak. O'quvchi shunday dastur tuzishi kerakki, foydalanuvchi istalgan ixtiyoriy qiymat kiritganda ham to'g'ri natijaga ega bo'ladigan dastur lavhasini tayyorlash kerak. Ikkinchi topshiriq: Komilaga 854 ko'paytirilgan 89657 ko'paytirilgan 4587 ko'paytirilgan 425 amalini dasturga kiritib, hisoblash topshirig'i berildi. U qanday dastur tuzishi lozim? Demak, berilgan masala shartiga ko'ra 4 ta sonning ko'paytmasini hisoblash uchun u dastur lavhasini yaratish kerak. Ya'ni siz tomoningizdan yaratilishi kerak bo'lgan dastur lavhasi biz yuqorida ko'rib o'tgan topshiriqqa o'xshash bo'ladi. Biz sizlar bilan ko'p xonali sonni qo'shish amalini hisoblovchi dastur lavhasini yaratdik. Endi siz shu berilgan bilimingizdan foydalangan holatda 4 ta ko'p xonali sonlarni ko'paytmasini ekranga chiqaruvchi dastur lavhasini yaratasiz. Berilgan dastur lavhasida to'g'ri natija berish yoki bermasligini tekshirib ko'rishingiz uchun o'zingizni kompyuteringizga o'rnatilgan programma orqali sinab ko'rishingiz yoki smartfonga mo'ljallab yaratilgan dastur lavhasidan kiritib ham foydalanishingiz mumkin. Uyga vazifalaringizni o'z vaqtida bajarib, ustozingizga ko'rsating. Shu bilan darsimiz o'z yakuniga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Aziz o'quvchilar, 9-sinf geografiya darsida bugun sizlar bilan Osiyo mamlakatlarining iqtisodiy rivojlanganligi mavzusini o'rganamiz. Diqqat bilan e'tiboringizni ekranga qarating. Demak, Osiyodagi davlatlar iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichi bo'yicha ham turlicha, ya'ni asosan uning Sharqiy Osiyo, Janubiy Sharqiy Osiyo iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlari bo'yicha yetakchilik qilsa, qolgan davlatlar, ya'ni asosan cho'lli hududlar, ya'ni Mongoliya yoki Afg'oniston kabi davlatlar iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlari bo'yicha qolgan davlatlarga nisbatan birmuncha pastroq. Osiyo mamlakatlari nafaqat tabiiy sharoiti, balki aholining ko'payishi va tarkibi jihatidan, ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanganlik nuqtai nazaridan ham bir-biridan ancha farq qiladi. Ya'ni ular iqtisodiy rivojlanganligi va xo'jaligining ixtisoslashuviga ko'ra bir nechta guruhlarga bo'linadi. Endi esa ana shu guruhlar bilan tanishib chiqamiz. Ya'ni birinchi guruh bu Yaponiya. Ya'ni Yaponiya alohida guruh sifatida ajratiluvchi davlat sanaladi. Katta 7lik guruhiga kiradigan yagona Osiyoda joylashgan davlat sanaladi. Yaponiya yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha jahonning 4-davlati sanaladi.
iqtisodiyoti innovatsion texnologiyalarga asoslangan ishlab chiqarish tarmoqlariga ixtisoslashgan. Aholi turmush darajasi borasida Yaponiya jahonning peshqadam davlatlaridan biri sanaladi va urbanizatsiya ko'rsatkichi bo'yicha ham Osiyodagi yetakchi davlatlardan biri sanaladigan davlat hisoblanadi. Yaponiya hududi asosan 4 ta oroldan tashkil topgan, ya'ni bular shimolda joylashgan Hokkaido oroli, demak, janubda joylashgan Kyusu oroli, demak, janubi sharqda joylashgan Sikoku hamda uning katta qismi, demak, Honsyu orollarida joylashgan. İkinci guruhimiz bu İsrail davlati, ya'ni İsrail ko'chirilgan kapitalizm tipidagi rivojlangan davlat. Aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha Osiyodagi peshqadam davlatlardan biri sanaladi. İsrailning iqtisodiyoti birinchi navbatda yuqori texnologiyalarga tayanadigan mashina sozligining turli tarmoqlariga ixtisoslashganligi bilan ajralib turuvchi davlat sanaladi. Demak, İsrail davlatimiz Osiyoning ikkinchi rivojlangan davlati sanaladi. Xitoy va Hindiston 3-chi guruhni tashkil qiladi. Ya'ni tabiiy resurslar, aholi soni va yalpi ichki mahsulot hajmi bo'yicha ulkan salohiyatga ega tayanch rivojlanayotgan mamlakatlar sanaladi. Ular so'nggi 15-20 yil ichida iqtisodiyoti tez rivojlanayotgan davlatlarga aylandi. Ya'ni hozirgi vaqtda Xitoy yalpi ichki mahsulot hajmiga ko'ra dunyoda 1-chi o'rinni egallasa, Hindiston 3-chi o'rinni egallaydi. Ammo aholi jon boshiga hisoblaganda iqtisodiy ko'rsatkichlari ayniqsa Hindistonda hali rivojlangan davlatlar darajasiga ham yetmagan. Sababi ana shu davlatlarda bizga ma'lumki, dunyodagi eng ko'p aholi jamlangan mamlakatlar sanaladi. Ya'ni ana shu yalpi ichki mahsulotni aholi jon boshiga hisoblaydigan bo'lsak, o'rtacha ko'rsatkichdan ham pastroq to'g'ri keladi. Demak, 4-chi guruhimiz bu Osiyodagi yangi industrial davlatlar sanaladi. Osiyoning yangi industrial davlatlariga Koreya Respublikasi, Singapur, Malayziya va Tailand davlatlari kiritiladi. Demak, ushbu davlatlarimiz 1980-yillardan buyon amalga oshirilgan chuqur iqtisodiy islohotlar tufayli bu davlatlar ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyotda keskin yuksalishlarga erishadi. Koreya Respublikasi va Singapur oxirgi vaqtda ko'p xalqaro tashkilotlar tomonidan rivojlangan davlatlar qatoriga kiritilmoqda. Yangi industrial davlatlarning iqtisodiyoti mikroelektronika, elektrotexnika, avtomobil sozlik, kema sozlik kabi mashina sozlikning tarmoqlari rivojlanganligi bilan ajralib turadi. Yangi ishlab chiqarish va axborot kommunikatsiya texnologiyalarini yaratish va eksport qilishda ham ushbu guruhga tegishli bo'lgan davlatlar katta yutuqlarga erishgan. Ya'ni bizga ma'lumki, ana shu dunyodagi eng yirik elektrotexnika sanoatining yirik kompaniyalari Samsung yoki bo'lmasam avtomobil sozlikda ham yetakchi bo'lgan kompaniyalar ana shu Sharqiy Osiyo, xususan Osiyoning yangi industrial davlatlar qissasiga to'g'ri keladi. Demak, shu ko'rsatkichlar bo'yicha ham ushbu davlatlarda ushbu sanoat tarmoqlari rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. 5-chi guruhimiz bu yangi industrial agrar davlatlar sanaladi. Bularga Osiyodagi Indoneziya, Filippin, Turkiya, Pokiston hamda Eron davlatlari kiritiladi. Xo'sh, bu davlatlar qaysi xususiyatlar bilan ajralib turadi? Demak, yangi industrial agrar davlatlar, ya'ni Indoneziya, Pokiston, Filippin, Turkiya va Eron kabi davlatlar maydoni va aholi soni bo'yicha yirik davlatlar hisoblanib, katta tabiiy va mehnat resurs salohiyatiga ega bo'lgan Osiyo davlatlari sanaladi. Bu davlatlarning iqtisodiyoti yengil, oziq-ovqat, tog'kon sanoati, mashina sozligining ayrim tarmoqlari hamda ko'p tarmoqli qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan. Yalpi ichki mahsulotning hajmi bo'yicha ular jahonning yetakchi 30 ta davlatlari qatoriga kiradi. Ammo aholi jon boshiga to'g'ri keladigan ko'rsatkich birmuncha pastroq. Ayniqsa Pokiston, Filippin va Indoneziya davlatlarida. Sababi bu davlatlarimizda ham aholi soni birmuncha ko'proq. Shuning uchun ham ana shu yalpi ichki mahsulotni aholi jon boshiga hisoblaganimizda biroz pastroq ko'rsatkichlarni kelib chiqishini kuzatishimiz mumkin. Demak, 6-guruhni neftni eksport qiluvchi davlatlar kiradi.
Ularga Osiyodagi Fors qo'ltig'i Arab davlatlari hamda Brunei davlati kiradi. Demak, bular 5-6 guruhni tashkil qiladi. Xo'sh, neftni eksport qiluvchi davlatlar hozirgi vaqtda aholi jon boshiga yalpi ichki mahsulotning darajasiga ko'ra nafaqat Osiyoda, balki butun jahon miqyosida ham yetakchilik qiladi. Buning asosiy sababi neftni eksport qilish hisobiga tushadigan katta daromad va aholi sonining nisbatan kamligi, ya'ni Saudiya Arabistonini hisobga olmaganda qolgan davlatlar ana shu aholi sonining nisbatan kamligi ko'rsatkichi bo'yicha ham yetakchilik qiladi. Demak, bu davlatlarimizning asosiy topadigan daromadi bu neftni eksport qilish orqali keladigan daromad sanaladi. Shu o'rinda ana shu arab davlatlari, xususan Birlashgan Arab Amirliklarida ham ana shu neftni eksport qilish hisobiga topilgan pul evaziga turizm sohasini ham rivojlantirishga katta ahamiyat berilmoqda. Ya'ni bu o'rinda Dubay shahri ham alohida ajralib turadi. Demak, oxirgi yillarda Fors qo'ltig'i arab davlatlarida kimyo, metallurgiya kabi sanoat tarmoqlari, turizm, tranzit, savdo, bank, moliya sektori ham yaxshi rivojlanib bormoqda. Ya'ni ana shu neftni eksport qilish orqali topilgan daromad orqali ham qolgan sanoat tarmoqlarini rivojlantirishga katta ahamiyat berilmoqda. Shu xususiyati bilan demak bu davlatlarimiz Osiyodagi iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichi bo'yicha 6-guruhni, ya'ni neftni eksport qiluvchi mamlakatlar sifatida alohida ajratiladi. Demak, 7-guruhni o'tish iqtisodiyotidagi davlatlar tashkil qiladi. Xo'sh, bu davlatlarga qaysilar kiradi? Ya'ni bular Markaziy Osiyo va Kavkaz davlatlari hamda Mongoliya kiradi. Demak, bu davlatlar o'tish iqtisodiyotidagi davlatlar sanaladi. Xo'sh, ular uchun qanday xususiyatlar xos? Demak, o'tish iqtisodiyotidagi davlatlar iqtisodiyoti industrial agrar xarakterga ega bo'lib, asosan xomashyoni yetkazuvchi tarmoqlarga, ya'ni neft-gaz sanoati, tog'-kon sanoati va ko'p tarmoqli qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan. Ya'ni ko'proq bu davlatlarimiz tayyor xomashyo yetkazib beruvchi davlatlar sanaladi. Neft va gazni katta hajmda eksport qiluvchi davlatlarga Qozog'iston, Turkmaniston hamda Ozarbayjonning iqtisodiy ko'rsatkichlari guruhdagi boshqa davlatlarga nisbatan yuqorilik bilan ajralib turadi. Va shu xususiyatlar bilan bu davlatlarimiz Osiyoning iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichi bo'yicha 7-guruhni, ya'ni o'tish iqtisodiyotiga ega davlatlar guruhini tashkil qiladi. 8-guruhimizni esa turizm va xizmatlar sohasiga ixtisoslashgan Osiyo davlatlari sanaladi. Xo'p, demak bu davlatlarda turizm va xizmatlar sohasiga ixtisoslashgan davlatlar, ya'ni Kipr, Livan va Maldiv Respublikasi kiritiladi. Demak, bu hududiy jihatdan kichik, boy rekreatsion resurslarga ega davlatlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi hozirgi sharoitda turizm hamda xizmatlar sohasi, ayniqsa bank moliya sektori bilan bog'liq. Demak, bu davlatlarning asosiy daromadlari mana shu turizm va aholiga xizmat ko'rsatish sohalarining rivojlanganligi bilan ajralib turadi. Demak, iqtisodiy rivojlanishida ko'proq ana shu turizm hamda aholiga xizmat ko'rsatish sohalari, ya'ni nomoddiy sohalarning rivojlanganligi bilan xarakterlanadi. Demak, ushbu davlatlarimizni ham kartalar orqali ko'rishingiz mumkin, ya'ni Kipr, Livan va Maldiv respublikalari. 9-guruh, ya'ni bular sust rivojlanayotgan agrar industrial davlatlar sanaladi. Xo'sh, sust rivojlanayotgan agrar industrial davlatlarga Osiyodagi qaysi davlatlar kiradi? Demak, bular Vietnam, Kambodja, Bangladesh, Shri-Lanka, Iroq va Koreya Xalq Demokratik Respublikasi sanaladi. Demak, asosan bularning iqtisodiyoti qishloq xo'jaligi, tog'-kon, yengil yoki oziq-ovqat sanoatiga ixtisoslashganligi bilan ajralib turadi. Va mana shu davlatlarimiz, ayniqsa Bangladesh, Kambodja, Shri-Lanka kabi davlatlarimiz ko'proq qishloq xo'jaligini rivojlanganligini ko'rishimiz mumkin. Sababi bu hududlarimizga ana shu ekvatorial hududlardan, ekvatordan shimolda joylashganligi va ana shu hududlarda tabiiy namlik sharoitining yuqori darajada
ta'minlanganligi sababli ham, demak, qishloq xo'jaligi tarmoqlarini rivojlantirish birmuncha qulay sanaladi. Va oxirgi, ya'ni 10-chi guruhni iqtisodiyoti eng qoloq agrar davlatlar guruhi sanaladi. Xo'sh, iqtisodiyoti qoloq agrar ko'rinishga ega davlatlar Osiyodagi Afg'oniston, Nepal, Yaman, Myanma, Sharqiy Timor, Laos va Butan hisoblanadi. Ularda sanoat juda sust rivojlangan. Shuningdek, qishloq xo'jaligida mehnat unumdorligi ancha pastdir. Ya'ni ko'proq bu davlatlarda sanoatning sust rivojlanganligi sababli ham qishloq xo'jaligida texnikaning yetishmovchiligi kuzatiladi. Natijada qishloq xo'jaligida mehnat unumdorligini, hosildorlikni pastligini ham ko'rishimiz mumkin. Va bular ichida ayrim davlatlar, ya'ni masalan Afg'oniston davlati ham tabiiy iqlim sharoitining keskin noqulayliklari, ya'ni birmuncha namlikning yetishmasligi bilan ham ajralib turadi. Shu sababli ham bular alohida, ya'ni iqtisodiyoti eng qoloq agrar davlatlar safiga kiritiladi. Demak, aziz o'quvchilar, bugun sizlar bilan Osiyo davlatlarining iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlari bilan tanishib chiqdik. Demak, mavzuni o'rganish jarayonida biz Osiyodagi eng rivojlangan davlatlar, ya'ni Yaponiya yoki bo'lmasam elektrotexnika sanoatida yetakchi bo'lgan Xitoy yoki Janubiy Koreya davlatlarini, demak, biz Osiyodagi ana shu iqtisodiyoti birmuncha rivojlangan davlatlar qatoriga kiritgandik. Xususan Yaponiya davlati ana shu katta 7lik guruhiga kiruvchi Osiyodagi yagona davlat edi. Va shular bilan birgalikda biz Osiyodagi iqtisodiyoti qoloq davlatlar, ya'ni Afg'oniston, Nepal, Laos, Sharqiy Timor kabi davlatlarni ham sanab o'tdik. Demak, ushbu ko'rsatkichlar orqali ham Osiyoda iqtisodiy rivojlanish ko'rsatkichlarida katta tafovutlar mavjud ekanligini bilib oldik. Mavzuimiz, demak, sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni daftaringizga yozib oling. Birinchi topshirig'imiz darslikdagi Osiyo mamlakatlarining iqtisodiy rivojlanganligi mavzusini yaxshilab o'qib chiqing hamda ana shu mavzu yuzasidan berilgan savollarga javob yozing va o'zingiz qiziqqan ana shu Osiyodagi iqtisodiyoti rivojlangan davlatlarning biror bir yirik kompaniyalari haqida ma'lumot to'plashga harakat qiling. Shu bilan aziz o'quvchilar, bizlarga ajratilgan vaqt ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Keyingi darslarimizda sizlar bilan sog' salomat ko'rishguncha, xayr salomat bo'ling. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. 9-sinflar uchun biologiya darslarimizni davom ettiramiz. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimiz laboratoriya mashg'uloti. Shunday ekan, laboratoriya daftarlaringizni olib, bugungi laboratoriya mashg'ulotimizning mavzusini yozib oling. Mavzu: o'simlik bargida organik moddalarning hosil bo'lishini o'rganish. Aziz o'quvchilar, bugungi darsimizda biz sizlar bilan nazariy bilimlarni amalda qo'llaymiz. Barglarda organik moddalarning hosil bo'lishini kuzatamiz. Tajribani amalda bajaramiz. Aziz o'quvchilar, barglarda organik moddalarning hosil bo'lishi bu fotosintez jarayonidir. Shuning uchun biz darsimizni fotosintez jarayoni haqidagi bilimlarni bir eslab, mustahkamlab olishdan boshlaymiz. Fotosintez terminini 1897 yili Pfeffer fanga kiritgandir. Quyosh nuri ta'sirida o'simliklarning yashil barglarida karbonat angidrid va suv ishtirokida organik moddalarning hosil bo'lishiga fotosintez jarayoni deyiladi. Quyidagi tasvirda fotosintez jarayoni tasvirlangan. Fotosintez jarayoni o'simliklarning yashil barglarida va yosh novdalarida amalga oshadigan jarayondir. Yashil o'simliklar fototrof organizmlardir. Ular hujayradagi xloroplastlarda to'plangan xlorofil pigmenti yordamida yorug'lik energiyasini kimyoviy energiyaga aylantiruvchi shu fotosintez jarayonidan foydalaniladi. Quyida, demak, fotosintez jarayonining formulasi keltirilgan.
Fotosintez jarayoni sizga o'tgan darslarimizdan ma'lumki, ikkita bosqichdan iborat. Birinchi bosqichi bu yorug'lik bosqichi hamda qorong'ulik bosqichi. Yorug'lik bosqichi o'simlik organoidlari, hujayrasining organoidlari, xloroplastlarning telokoid tuzilmalarida amalga oshadi. Telokoidlar bir nechtasi birikib, demak, tangachasimon ustunlarni hosil qiladi va bu ustunlarga granalar deyiladi. Qorong'ulik bosqichi xloroplastlarning ichki membranalari, ya'ni stromalarida amalga oshadi. Yorug'lik bosqichida hosil bo'lgan mahsulotlar qorong'ulik bosqichi uchun sarflanadi. Yorug'lik bosqichida 3 muhim jarayon kuzatiladi. Ya'ni molekulyar kislorodning hosil bo'lishi, atomar vodorodning hosil bo'lishi hamda ATF sintezlanishi. Yorug'lik energiyasi fotolizdan tashqari ADF va fosfatdan kislorod ishtirokisiz ATF sintezlashi ham mumkin ekan. Aziz o'quvchilar, sizga ma'lumki, o'simlik hujayrasidagi xloroplastlarda shu hujayradagi mitoxondriyalarga nisbatan 30 barobar ko'p ATF hosil bo'lar ekan. Demak, yorug'lik bosqichida hosil bo'lgan mahsulotlar, ya'ni karbonat angidrid hamda ATF ishtirokida glyukoza hosil bo'ladi. Fotosintezning keyingi reaksiyalari uglevodlar hosil bo'lishi bilan bog'liq bo'ladi. Bu jarayon yorug'da ham, qorong'uda ham amalga oshgani uchun bunga qorong'ulik bosqichi deyiladi. Ma'lumki, o'simlik barglarida hosil bo'ladigan asosiy organik modda bu kraxmaldir. U quyosh nuri ta'sirida hosil bo'ladi. Agar biron bir usul bilan bargning ma'lum qismini quyosh nuridan to'sib qo'ysak, ya'ni yopib qo'ysak, o'sha joyda kraxmal hosil bo'lmaydi. Bu hodisani biz bugungi tajribamizda kuzatamiz. Aziz o'quvchilar, endi laboratoriya daftaringizga kerakli jihozlarni yozib oling. Bizga etil spirtni, yodning 1%li eritmasi, yorong'ul yoki boshqa xona o'simliklari kerak bo'ladi. Bundan tashqari bizga, demak, shisha tayoqcha, qaynagan suv, oddiy suv, pinset kerak bo'ladi. Ishning bajarilish tartibi. Aziz o'quvchilar, ishning bajarilish tartibi bilan tanishib chiqamiz. Birinchi, o'simlik bargini ostki va ustki tomonini to'sadigan qora qog'oz bilan o'rab qo'yiladi. Har ikkala tomondan bu o'ralgan qog'oz o'ralgandan keyin uni, demak, xohlagan shaklda kesish mumkin. 3 burchak, 4 burchak shaklida kesib olinadi va u bargga qistirg'ichlar yordamida biriktirib qo'yiladi. Ikkinchi, oradan 2 soat vaqt o'tgandan keyin barg kesib olinadi. Qog'oz olib tashlanadi va qaynab turgan suvda 2-3 daqiqa ushlanadi. So'ngra pigmentlardan tozalash uchun spirtga botiriladi yoki solinadi. Keyin spirtdan olib oddiy suvda yuviladi. 3-chi. So'ngra barkni yod eritmasiga solinadi, ya'ni suvda yuvilgan barkni yod eritmasiga solinadi. Shisha tayoqcha yordamida bark tekislansa, barkning ochiq joyida ko'k rangli dog'lar hosil bo'lishini ko'rish mumkin. Bu, demak, kraxmal borligidan dalolat beradi. Barkni yopib qo'yilgan joylari esa rangsiz bo'lib chiqadi, ya'ni rang hosil bo'lmaydi. Demak, barkning bu qismida kraxmal hosil bo'lmagan yoki fotosintez jarayoni sodir bo'lmagan deb xulosa qilamiz. Aziz o'quvchilar, endi yuqorida keltirgan ish tartibimizni tartibiga qarab keling quyidagi tajribani amalga oshiramiz. Birinchi bo'lib biz yashil bark kesib olamiz. Mana yashil bark kesib olamiz.
Keyin usti berkilgan, uchi berkilgan barkni kesib olamiz. Ya'ni rangsiz barkni. Endi bu barklarga iki uch daqiqaga qaynagan suvga solib qo'yamiz. Su qaynagan holatda bo'lishi kerak. Endi bu barklarni olib hamda rangsiz barkni olamiz. Bularni pigmentlardan tozalash uchun spirtga solamiz. Va 2-3 daqiqa davomida barkni spirt eritmasiga botirib olamiz. Aziz o'quvchilar, ma'lum vaqt o'tgandan keyin biz bu barklarni spirtdan tozalash uchun oddiy suvga botirib olamiz. Ana endi biz 1%li yod erimasidan foydalanib petri idishimizga yod eritmasini tayyorlab olamiz. Bu eritmaga birinchi bo'lib pinset yordamida demak rangsiz bargimizni botirib olamiz. Va uni shisha tayoqcha bilan yod eritmasi olingan shisha tayoqcha bilan tekislab olamiz. Va 1-2 daqiqa poylaymiz. Aziz o'quvchilar, 1-2 daqiqa vaqt o'tgandan keyin rangsiz bargimizni olib ko'rsak, barkda hech qanday o'zgarish sodir bo'lmagan, ya'ni organik moddalar hosil bo'lmaganligini ko'rishimiz mumkin. Ana endi, demak, yashil bargimizni yod eritmasiga botirib olamiz. Va shisha tayoqcha yordamida uni tekislab olamiz. Ma'lum vaqt o'tgandan keyin bu barkda ko'k dog'lar paydo bo'lganini ko'rishimiz mumkin. Ya'ni kraxmal hosil bo'lganidan dalolat beradi. Demak, aziz o'quvchilar, quyidagi tajribadan ko'rinib turibdiki, biz qora qog'oz bilan yopgan bargimizda, demak, xlorofil pigmenti yo'q, ya'ni organik moddalar kraxmal hosil bo'lmagan. Chunki organik moddalar quyosh nuri ta'sirida hosil bo'ladi. Bark yuzasiga quyosh nuri tushmagani tufayli u rangsiz holatga kelgan. Yashil barklarda esa quyosh nuri ta'sirida organik moddalar, ya'ni kraxmal hosil bo'lgan. Shuning natijasida u ko'k rangga bo'yaldi. Aziz o'quvchilar, endi bugungi laboratoriya darsimizni bir mustahkamlab olsak. Savol.
Quyidagi rasmda keltirilgan organoid va uning qismlarini toping. 2. Tasvirlangan organoidda qanday jarayon amalga oshadi? Siz bu savollarga javob topgan bo'lsangiz, keling uni tekshirib olamiz. Demak, quyidagi tasvirda tilakoidlar, stroma, xloroplast tasvirlangan va bu jarayon fotosintez jarayoni edi. Nuqtalar o'rniga kerakli so'zlarni qo'yib to'ldiring. Aziz o'quvchilar, bu vazifani bajarishda siz nuqtalar o'rniga kerakli atamalar bilan to'ldirishingiz kerak bo'ladi. Birinchi, o'simliklar, organizmlar. Ikkinchi, fotosintez jarayoni o'simlik hujayralarining amalga oshadi. Uchinchi, quyosh nuri ta'sirida qo'zg'algan holatga o'tadi. 4. Fotosintez jarayonining yorug'lik bosqichi xloroplastlarning tuzilmalarida sodir bo'ladi. Aziz o'quvchilar, bu vazifani bajargan bo'lsangiz, keling uni tekshirib olamiz. O'simliklar fototrof organizmlardir. Fotosintez jarayoni o'simlik hujayralarining xloroplastlarida amalga oshadi. Quyosh nuri ta'sirida elektronlar qo'zg'algan holatga o'tadi. Fotosintez jarayonining yorug'lik bosqichi xloroplastlarning tilakoid tuzilmalarida sodir bo'ladi. Aziz o'quvchilar, endi mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling. 1. O'tilgan mavzularni takrorlang. 2. Quyidagi savollarga javob yozing. A. Fotosintez jarayoni qanday bosqichlardan iborat? B. Fotosintezning yorug'lik fazasida qanday jarayonlar sodir bo'ladi? Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda uchrashguncha xayr. Salomat bo'ling.